Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Bu yil oltin to'ng'iz yili hisoblanadi. Mutaxassislarning so'zlariga ko'ra, mazkur yil uchun taqdim qilinayotgan munajjim bashoratlarda jismoniy, emotsional darajadagi holat yaxshilanishi, xotirjamlik va pragmatizm va'da etilmoqda. Astrologlarning aytishlaricha, oltin to'ng'iz unga nisbatan g'ayrat va shijoat namoyon qilgan insonlarga nisbatan ajoyib munosabatda bo'lish uchun tayyor. O'z navbatida o'zgarishlardan qo'rqmaydigan insonlar uchun yil davomida qiziqarli hodisalar taqdim etiladi. Mazkur yilning qisqichbaqa, soyon hamda baliq burji vakillari uchun o'ta omadli kelishi ma'lum qilingan. Bundan tashqari taqdir charxpalagi, buzoq, yo'lbars hamda dalv burchlari vakillariga ham ajoyib tuhfalar taqdim qiladi. Qo'y 21 martdan 20 aprelgacha kutilayotgan yil qo'y burji vakillari uchun betakror imkoniyatlar yili bo'lishi aytilmoqda. Astrologlar ushbu toifa odamlariga muhabbat, biznes hamda ijodkorlik borasida omad kulib boqishini bashorat qilmoqdalar. Ushbu imkoniyatlar natijasi o'laroq qo'y burji vakillari o'zlariga nisbatan kattaroq ishonch va qat'iyatlikka ham ega bo'lishadi. Bundan tashqari kelgusi yil ular uchun do'stlar va hamkorlar davrasini kengaytirish uchun ham yaxshi imkon beradi. O'ziga xos odobi sabab qo'y burji vakillari aksariyat holatlarda barchaning diqqat markazida bo'lib yuradilar. Mazkur yil davomida ularga barcha jihatdan omad kulishi taxmin qilinmoqda. Faqatgina iqtisodiy masalalar borasida birozgina ehtiyotkor bo'lishlari lozim. Sababi ushbu yilda ularning katta miqdordagi pul bilan ishlash holatlari ko'p bo'ladi. Buzoq 21 apreldan 20 maygacha 2019 yilda buzoq burji vakillari o'z oilalariga nisbatan imkon qadar ko'proq diqqat qaratishlari, farzandlarining ta'lim olishi, xonadonning qulay bo'lishi va turmush o'rtoqlarining baxtliroq insonga aylanishlari uchun harakat qilishlari lozim. Ushbu yil ularga oilaviy jabhada katta o'zgarishlar bilan keladi. Hali o'z yorini uchratib ulgurmagan buzoq burji vakillari esa yaqinlari va do'stlari bilan ko'proq vaqt o'tkazib turishlari kerak. Bahor faslida esa ish borasida, xususan rahbariyat bilan o'zaro tushunmovchiliklar kelib chiqishi mumkin. Mazkur holatlarga qaramasdan ushbu yilda buzoq burji vakillarini biznes hamda shaxsiy munosabatlarga doir katta omadlar kutadi. Egzaklar 21 maydan 21 iyungacha. Ushbu burch vakillari o'zlaridagi mehnatsevarlik, tahlil qilish qobiliyati va mas'uliyat hissi sharofati bilan 2019 yilda barcha sohalarda katta muvaffaqiyatlarga erishadilar. Muhabbat, biznes, oila borasida ham ularga katta omad kulib boqishi bashorat qilinmoqda. Kelgusi yilning ilk oylaridan boshlab ular o'zlarining o'tgan yildan qolib ketgan muammolarini osonlik bilan hal qilishadi va yangi rejalarni amalga oshirish uchun tayyor holatga kelishadi. Iqtisodiy sohadagi yutuqlar sababli turli-tuman tovlamachiliklarning asosiy o'ljasiga ham aylanishlari mumkin. Shu sababli munajjimlar ularga diqqatli va ehtiyotkor bo'lishlarini tavsiya qilmoqdalar. Bu kabi ogohlik sizga har bir sohada kerak bo'lishi mumkin. 2019 yilda o'z juftini topmagan insonlar u bilan uchrashish baxtiga musharraf bo'ladilar. Qisqichbaqa 22 iyundan 22 iyulgacha. Agar siz ham mazkur burch vakili bo'lsangiz, ushbu yilda eng avvalo salomatligingizga diqqat qaratishingizni tavsiya etamiz. Bu yilda boshqalar haqida emas, faqat va faqat o'zingiz haqingizda qayg'urishingiz kerak. Bu o'rinda kundalik turmush tarzini qaytadan ko'rib chiqish ham zarar qilmaydi. Ushbu yil sport bilan shug'ullanish, to'g'ri taomlanish jarayonini boshqarish uchun ajoyib imkoniyatdir. Bundan tashqari mazkur yil yorqin taassurotlarga ham boy bo'lishi kutilmoqda. Pul masalasiga bog'liq muammolarning barchasi o'z-o'zidan yechim topadi. Sababi oltin to'ng'iz yili iqtisodiy jabhalardagi muvaffaqiyatlar bilan sizni quvontirish uchun shay turibdi. Bundan tashqari astrologlar 2019 yilda yaqinlaringiz va oila a'zolaringizga ko'proq e'tibor berishni tavsiya qiladilar. Sher 23 iyuldan 23 avgustgacha. Agar ushbu yilda barcha sohalarning markaziy qismida bo'lishdan qo'rqmasangiz, omad sizga haqiqatdan kulib boqadi. Shuningdek, munajjimlar mazkur burch vakillariga ichki rivojlanish hamda barchaning diqqat markazida bo'lish imkonini ham bashorat qilmoqdalar. Sizdagi tabiiy jozibadorlik yuqori darajada bo'ladi, ammo shunga qaramasdan salbiy hissiyotlardan himoyada bo'lishingiz kerak. Boisi ushbu emotsiyalar tashqi tomondan sizga kattagina ta'sir ko'rsatishi mumkin. 2019 yil sizdagi xushmuomalalik va mehribonlik sifatlari har doimgidan ham foydali ko'rinish oladi. Umumiy qilib aytganda, mazkur yil sher burji vakillari uchun omadli va samarali bo'lishi, yangi tanishuvlar va takliflar yiliga aylanishi kutilmoqda. Sunbula 24 avgustdan 23 sentyabrgacha. 2019 yil Sunbula burji vakillari uchun omadli yil bo'lishi kutilmoqda. Ajoyib imkoniyatlar sizga doim hayratli bo'lish va dangasalik bilan kurashish uchun yordam beradi. Ushbu yilda sizni juda ko'p ishlar kutmoqda. Shu sababli ham munajjimlar doimiy ravishda qat'iyat ko'rsatish va hech bir imkonni qo'ldan boy bermaslik uchun e'tiborli bo'lishni tavsiya qilmoqdalar. Muhabbat masalasiga keladigan bo'lsak, haddan tashqari quvnoq ham oddiy bo'lishingiz ham tavsiya etilmaydi. Bu o'rinda oltin o'rtalikni topib olish juda muhim. Yil davomida oshiqlaringiz soni ko'payib boradi. Bundan tashqari iqtisodiy masalalarga ham jiddiy yondashgan holatda o'z istaklaringizni bir chetga surib qo'yishingiz kerak bo'ladi.
Tarozi 24-sentyabrdan 23-oktyabrgacha. Kam o'ylaymiz, ko'p ishlaymiz. Bu siz uchun 2019-yildagi jarayonlar shiori bo'lishi kerak. Sababi yil davomidagi imkoniyatlaringiz shunchalar ko'p bo'ladiki, ularni tanlash borasida o'ylanib o'tirishga vaqtingiz ham bo'lmaydi. Ammo bu ogohlikni qo'ldan boy berish kerak degani ham emas. Sababi u hech qachon hech kimga ortiqchalik qilmaydi. Yil davomida ish va biznes borasida ko'plab jiddiy takliflar olishingiz mumkin. 2019-yilda oila va yaqinlaringiz davrasidagi ajoyib muloqotlardan imkon qadar ko'proq bahramand bo'lishingiz kerak. Chayon 24-oktyabrdan 22-noyabrgacha. 2019-yil mazkur burj vakillari uchun omadli va samarali bo'lishi kutilmoqda. Chayon burji vakillarining barcha ijobiy sifatlari 2019-yilda maksimal darajada faollashadi. Ular o'z qarshisida turgan to'siqlarni yengish uchun yana va yana kuchli bo'lib boraveradilar. Umumiy qilib aytganda yil omadli keladi. Burj vakillari esa doim g'ayratli, faol va omadli bo'lib yuradilar. Shaxsiy hayot masalasida esa bu kabi omadli hodisalar kamroq bo'lishi mumkin. Astrologlar fikriga ko'ra, insonlardan imkonsiz narsalarni talab qilmaslik orqali ular o'z yorlarini osonroq topish imkoniga ega bo'ladilar. O'qotar 23-noyabrdan 21-dekabrgacha. Ushbu yil siz uchun emotsional uyg'onishlar va ijobiy o'zgarishlar davri bo'ladi. Bu yilda yoqimli hayajonlar bilan ko'p bor to'qnash kelishingiz ham bashorat qilingan. Shaxsiy hayotdagi omad hissi professional jabhadagi ishlaringizni ortda qoldiradi. 2018-yildan farqli ravishda 2019-yilda asosiy e'tiborni karyera hamda atrofdagi yaqinlaringizga qaratishingiz kerak. Munajjimlar bu yilda ish va karyera borasida katta o'zgarishlar bo'lmasligini aytib o'tishgan. Bu o'rinda kerakli qarorlar qabul qilish va kirishimli ekanligingiz qo'l keladi. Yil davomida yangi o'zgarishlar va hamkorlar bilan yaxshi aloqalarni yo'lga qo'yasiz. Paydo bo'lgan har qanday g'oya tez fursatda amalga oshishi uchun imkoniyatlarni ham paydo qiladi. Tog' echkisi 22-dekabrdan 20-yanvargacha. Kelgusi yil tog' echkisi burji vakillari uchun yoqimli tasodiflarga boy bo'ladi. Kutilmagan takliflar iqtisodiy sohada ham, shaxsiy hayotda ham sizni hayron qilib qo'yadi. Bundan tashqari mazkur yil yangi tanishuvlarga boy bo'lishi, bu esa ish masalasidagi ajoyib imkoniyatlarni berishi kutilmoqda. 2019-yilda barcha sohalarda muvaffaqiyat qozonishingiz uchun katta va qulay imkoniyatlar beriladi. Astrologlar bu kabi samaradorlik va yangiliklar salomatligingizga zarar yetkazib qo'yishidan xavotirdalar. Shu sababli ham ish bilan ovora bo'lish jarayonida sog'liqqa ham vaqt ajratib turishni unutmang. Tog'a 21-yanvardan 20-fevralgacha. Mazkur yil davomida fil atvoringizdagi ko'plab sifatlar tufayli kichik muammolarga to'qnash kelasiz, ammo ularni yaqinlaringiz vositasida hal qilishingiz mumkin bo'ladi. Shunga qaramasdan yil davomida bir bora bo'lsa ham zerikmasligingiz kafolatlanadi. Munajjimlar ushbu yilning qiziqarli hodisalar va yorqin taassurotlarga boy bo'lishini bashorat qilganlar. Pozitiv kayfiyat ko'plab odamlar bilan tanishishingiz uchun sabab bo'ladi. Yil davomida do'stlaringiz va yaqinlaringiz davrasida xotirjam hayot kechirasiz. Baliq 21-fevraldan 20-martgacha. Munajjimlar fikriga ko'ra, ushbu yilni o'z oldingizga qo'ygan maqsadlarni amalga oshirish uchun sarf qilasiz. Foydasiz illyuziyalardan nariroq bo'lsangiz, muvaffaqiyatlarga erishishingiz kafolatlanadi. Ijodiy imkoniyatlaringizni namoyon qilishingiz uchun ham qulay palla yaqinlashib kelmoqda. Yangi g'oyalar esa rahbariyat tomonidan qo'llab-quvvatlanadi. Garchi ushbu yilning iqtisodiy jihatdan omadli bo'lishi aytilgan bo'lsa-da, ogohlikni qo'ldan boy bermang va pulni bekorchi narsalar uchun sarflamang. Yil davomida katta va foydali xaridlar qilishingiz aytib o'tilgan.